Oiladagi zo'ravonlik, xotin-qizlar huquqini toptash va voyaga yetmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilishdek qabihliklar endi eng og'ir turdagi jinoyatlar qatoriga qo'shildi. Xotin-qizlar va bolalar huquqlari, erkinliklari hamda qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilish tizimini yanada takomillashtirish munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunga muvofiq bu turdagi jinoyatlarga jazo choralari ham keskin kuchaytirilmoqda. Zo'ravonlik, ayniqsa ojiza ayollar qadrini toptash, shuningdek, voyaga yetmaganlarga nisbatan tajovuzkorlik. Bunday qabihlik haqidagi xabar har bir inson qalbini larzaga solishi tabiiy. Dushmanga ham ravo ko'rilmaydigan qismat bu. Oilaviy qadriyatlarni ulug'lash, xotin-qizlarni e'zozlash va farzandlarini ko'z qorachig'idek asrab-avaylashni muqaddas burch deb bilgan yurtdoshlarimiz bu illatlarni keskin qoralaydi. Ammo ana shunday jirkanch jinoyatga qo'l urganlarni qat'iy jazolash borasida qonunlarimizning kemtik jihatlari ham bor edi. Bu borada birinchi navbatda aziyat chekanlar kim? Birinchi navbatda ayol, birinchi navbatda farzandlarimiz aziyat chekanlarini ko'rib turibmiz. Va shuni aytish kerakki, mana shu qonun kiritilishi bilan jamiyatimizda bu boradagi jinoyatchilikni oldini olishga, uni profilaktika ishlariga juda ham katta ahamiyatga ega bo'lgan qonun. Chunki mana shu qonun bilan hozir 10 ta qonunga va 5 ta kodekslarga o'zgartirish kiritilayotganligi. Ayniqsa jinoiy kodeksga, jinoiy protsessual kodeksga, ma'muriy kodeksga, shu bilan birgalikda mehnat va oila kodeksiga o'zgarishlar kiritilyapti. Endi oilaviy zo'ravonlik sodir etganlar ham albatta javobgarlikka tortilishi majbur. Ayniqsa xotin-qizlarga va 16 yoshga to'lmagan, voyaga yetmagan bolalarga jinsiy zo'ravonlik sodir etganlarga nisbatan jinoiy javobgarlik normalari juda ham kuchaytirilyapti. Ekspertlarning e'tirofichi, O'zbekiston dunyo tajribasida 5-chi bo'lib oiladagi zo'ravonlikni qonunga alohida jinoyat sifatida kiritgan davlat bo'ldi. Oilaviy zo'ravonlik uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik kiritilmoqda. Agar mana shu tajovuz natijasida o'sha ayolmi, erkakmi 6 kundan 21 kungacha jarohatlanish bo'lsa, 1 yildan 2 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadigan bo'ldi. 4 oydan kam bo'lmagan muddatda o'zini jismoniy holatini yo'qotadigan bo'lsa, jarohat oladigan bo'lsa, 2 yildan 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Agarda o'sha zo'ravonlik qurboni bo'lgan shaxsga nisbatan ko'rish qobiliyati, eshitish qobiliyati yoki birorta a'zosi ishdan chiqadigan bo'lsa, shunaqa zarar yetkazadigan bo'lsa, bu holatda 5 yildan 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanish mumkin bo'lgan normalar belgilandi. Bu normalar albatta belgilanishi mana shu jamiyatdagi har xil zo'ravonlikni oldini olishga qaratilgan qat'iy choralar hisoblanadi. Biz o'zaro maktabda shunday vaziyatga ko'p duch kelamizki, ota-onalar ishlashga ketishadi-da, ishlashga ketishgandan keyin biz farzand tarbiyasida kim bilan muhokama qilamiz? Uning buvisiga tashlab ketadi, buvisi kasal bo'lib qoladi. Qonun bilan belgilab qo'yildi. Ya'ni ota-ona vasiy shaxs belgilab, biriktirib, unga topshirib ketishi. Belgilanayotgan asosiy yangiliklardan biri jinsiy zo'ravonlik sodir etgan shaxslar muddatidan ilgari jazodan shartli ozod qilinmaydi. Jazo yanada og'irlashtiriladi. Endilikda O'zbekistonda ham pedofillarning reyestri yuritiladi. Bu reyestrga bolalarni zo'rlagan shaxslar kiritiladi va ularga ta'lim sohasida ishlash taqiqlanadi. Bolalarga nisbatan ta'zik o'tkazgan, zo'ravonlik qilgan insonlarni ishlashiga qarshilik ko'rsatish, ya'ni davlatimiz tomonidan ularni ishlashini taqiqlash bu ta'limdagi yana bitta islohotlardan deb o'ylayman. Ta'limda zo'ravonlik qilgan, bolaga ta'zik o'tkazgan insonni ishlashi menimcha to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Bu yana ham pedagoglar tomonidan juda ham iliq kutib olinyapti bu qonun. Ta'lim tarbiya berish jarayonida bolalarga ta'zik o'tkazish, ularni erkin fikrlashiga, ularni fikr doirasini keng bo'lishiga qarshilik ko'rsatadi deb o'ylayman. Albatta, mazkur qonun xotin-qizlar va bolalarning ta'zik hamda zo'ravonlikka uchrashining oldini olish, oila institutini mustahkamlash, bolalar va xotin-qizlar huquqlariga oid xalqaro indekslarda mamlakatimizning o'rnini yaxshilashga xizmat qiladi.